Yurtimizda keyingi yillarda haj va umra safarlarini yuqori darajada tashkil etish, yurtdoshlarimizga ushbu ibodatlarni chiroyli ado etishlari uchun har tomonlama qulaylik va sharoitlar hozirlashga katta e'tibor qaratilmoqda. Muborak safarlarni yuqori saviyada tashkil etish, ziyoratchilarga namunali xizmat ko'rsatish va ibodatlarni shariatga muvofiq go'zal shaklda ado qilish maqsadida O'zbekiston musulmonlari idorasi huzurida haj va umra markazi faoliyat yuritib kelmoqda. Sohada amalga oshirilayotgan ishlar natijasida diyorimiz ziyoratchilari Saudiya Arabistoni podshohligi tomonidan eng namunali deya e'tirof etilayotgani nihoyatda quvonarli hol. Buning boisi yurtimizda fuqarolarning diniy ehtiyojlarini ta'minlash va ularni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimi takomillashtirilib, muborak ziyoratga keng yo'l ochilayotganidadir. Endilikda mamlakatimizda xususiy sektor tomonidan umra tadbirlarini tashkil etish va amalga oshirish imkoniyati yaratilmoqda. Bu bo'yicha shu yil 8-avgust kuni Vazirlar Mahkamasi tomonidan umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazishda ziyoratchilarning manfaatlarini samarali himoya qilish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Qarorga ko'ra, umra tadbirlarini tashkil etish va o'tkazishga oid xizmatlarni ko'rsatish bilan bog'liq turistik faoliyatni amalga oshirish litsenziyasi chiqish turizmi kichik turining alohida faoliyat yo'nalishi hisoblanib, mazkur faoliyat faqat mahalliy tur operator tomonidan amalga oshirilishi belgilandi. Turistik faoliyatni amalga oshirish litsenziyasi chiqish turizmi kichik turining umra xizmatlarini ko'rsatish faoliyati bo'yicha quyidagi qo'shimcha litsenziya talablari va shartlari joriy etiladi. 100 ming AQSh dollardan kam bo'lmagan mablag'larni Turizm qo'mitasining xavfsiz turizm jamg'armasiga zaxira qilib qo'yish, umra xizmatlari davomida ziyoratchilarning guruh rahbari etib, O'zbekiston musulmonlari idorasi bilan tuziladigan shartnoma asosida uning diniy bilim va ko'nikmalarga ega bo'lgan mutaxassislarni tayinlash, umra xizmatlarini ko'rsatuvchi tur operator shtatida diniy, ya'ni islomiy ta'lim yo'nalishlari bo'yicha respublika ta'lim muassasasi yoki O'zbekiston xalqaro islom akademiyasining tegishli bakalavriat ta'lim yo'nalishi yoxud magistratura mutaxassisligi bitiruvchisi bo'lgan kamida bir nafar mutaxassisning bo'lishi. Umra xizmatlarini voyaga yetmagan fuqarolarga ko'rsatmaslik. Umra xizmatlarini Saudiya Arabistoni podshohligidagi hamkor tashkilot o'rtasida imzolanadigan shartnomaga muvofiq amalga oshirish. Umra xizmatlarini ko'rsatuvchi tur operator murojaati asosida O'zbekiston musulmonlari idorasi mutaxassisini ziyoratchilarga guruh rahbari, ya'ni ellikboshi sifatida jalb etish bo'yicha quyidagi tartib joriy etiladi. Mutaxassisning ziyoratchilar guruhlariga rahbarlik qilishi bilan bog'liq xizmati beg'araz amalga oshiriladi. Uning safar xarajatlari, ya'ni transport, mehmonxona, oziq-ovqat, sug'urta, viza to'lovlari va boshqalar umra xizmatlarini ko'rsatuvchi tur operator tomonidan qoplanadi. Mutaxassis tur operatorning so'roviga ko'ra O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan 3 ish kunida ajratiladi. Bir nafar guruh rahbariga 50 nafardan oshmagan ziyoratchilar guruhi biriktiriladi. 2023 yil 1-oktyabrdan umra xizmatlarini ko'rsatuvchi tur operatorlari faoliyatini reyting asosida baholash tizimi joriy etiladi. Baholash tizimi Turizm qo'mitasining maxsus saytida e'lon qilib boriladi. Qarorda belgilangan qo'shimcha litsenziya talab va shartlari 2023 yil 1-noyabrdan qo'llaniladi. Din ishlari bo'yicha qo'mita saytida litsenziya olgan umra xizmatlarini ko'rsatuvchi tur operatorlari ro'yxati e'lon qilib boriladi. Mazkur qarorning qabul qilinishi ziyoratchilar umra amallarini munosib va xavfsiz bajarishlari uchun munosib shart-sharoitlar yaratish bilan birga xorijda ularning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish va kafolatlangan xizmatlardan foydalanishini ta'minlaydi. Litsenziyasiz faoliyat uchun qonunda belgilangan tartibda chora ko'rilishini eslatib o'tamiz.